Barcha sohalarda olib borilayotgan tizimli islohotlar natijasida bugun davlat va jamoat tashkilotlari rahbarlari aholi bilan muloqot o'rnatib, ularni qiynayotgan masala va muammolarni bartaraf etishda faollik ko'rsatmoqda. Bunday tizimli ishlar odamlarning hayotdan rozi bo'lib yashashini ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. O'zbekiston Kasb uyushmalari Federatsiyasi raisi rahbarligida tashkil etilgan Respublika jamoatchilik komissiyasi Chilonzor tumani mahallalaridagi aholini qiynayotgan muammolarni o'rganib chiqdi. Tafsilotlar Olima Hamroyeva reportajida. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va bunda jamoatchilik rolini yanada kuchaytirish bo'yicha belgilab berilgan ustuvor vazifalarning sifatli va samarali amalga oshirilishini ta'minlash O'zbekiston Kasb uyushmalari Federatsiyasi raisi rahbarligida tashkil etilgan Respublika jamoatchilik komissiyasi faoliyatining asosini tashkil etadi. Maqsad yurtdoshlarimiz hayotidagi muammolarni bartaraf etishda ko'maklashish, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha Respublika kengashi, mahalla xayriya jamoat fondi, nuroniy jamg'armasi, Toshkent shahar hokimligi va boshqa mutasaddi tashkilotlar vakillarini qamrab olgan mazkur komissiya Chilonzor tumanidagi 51 mahalla xonadon hamda oilalar ko'p qavatli uylarda yashayotgan fuqarolar bilan yuzma-yuz suhbatlar o'tkazib, ularning ijtimoiy-iqtisodiy va maishiy sharoitlari, mahallalarning holatini yaqindan o'rgandi. Aholi ehtiyoj hamda muammolari tezkorlik bilan joyida hal etildi. Respublika jamoatchilik kengash komissiyasi bilan bo'lgan uchrashuvda aholidan tushgan murojaatlarga asosan joyga chiqib o'rganish natijasida aholining elektr energiyasi bilan ta'minlovchi past stansiyalar, yuqori kuchlanishli kabel, havo liniyalaridagi bo'ladigan muammolarni bartaraf qilish maqsadida mahallalarda mana bu past stansiyalarda bo'lgan nosozliklarni ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. 2021 yilgacha o'sha mahallalarni eski transformatorlar yangisiga almashtirish, katta quvvatga almashtirish, eski liniyalar yangisiga almashtirish ishlar olib boriladi. Respublika jamoatchilik komissiyasi ko'magida Chilonzorda Muqimiy ko'chasi issiq suv uzatib berish tizimi avariya holati bartaraf etildi. Sharq tongi ko'chasidagi 337 sonli transformator kamchiliklari bartaraf qilinib, elektr quvvati yetkazib berish yaxshilandi. 19-chi mavze, 40-chi, 28-chi va 55-chi uylar yaqinidagi chiqindi tashlash shoxobchalari tartibga keltirildi. 5-chi mavze, 12-chi, 42-chi B, 6-chi uy, 6-chi mavzedagi 17-chi A uy oldidagi gaz taqsimlash punktlarida ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, aholiga yetkazib berilayotgan gaz bosimi me'yorga keltirildi. Chorbog 2-chi tor ko'chasida eskirib ketgan ichimlik suvi yetkazib berish tarmog'i kapital ta'mirlandi. 2-chi mavze, 40-chi ko'p qavatli uy, 225-chi maktabgacha ta'lim muassasasi yaqinidagi issiqlik tarmoqlari izolyatsiya qilindi. Zarkent ko'chasi 658 sonli transformator punkti muammolari bartaraf etilib, elektr ta'minoti yaxshilandi. Cho'ponota ko'chasi 4-chi, 5-chi va 6-chi uylar oralig'idagi eskirgan suv tarmoqlari kapital ta'mirlandi. Respublika jamoatchilik komissiyasi tomonidan belgilangan ishlarni tuman miqyosida amalga oshirish uchun bir qator ishlar amalga oshirmoqdamiz. Bir xil me'yorda gaz yetkazib berish faoliyatini amalga oshirmoqdamiz. Ushbu GRPda hozirda joriy ta'minlash ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Aholidan kelayotgan murojaatlarni o'z vaqtida tegishli tartibda bartaraf qilish ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Mevazor mahalla hududimizda bo'lib o'tgan sayyor yig'ilishimiz, Beshqo'rg'on mahallasida bo'lib o'tgan sayyor yig'ilishlarimiz, shuningdek Lutfiy mahallasida bo'lib o'tgan sayyor yig'ilishlarimizda aholidan 8 ta murojaat kelib tushdi. Ushbu 8 ta murojaatni tezkor 2 kunda murojaatlarni hal qildik. Hozir biz sizlar bilan ko'rib turgan jarayonimizda R13 Beshqo'rg'onimizda vujudga kelgan nosozlikni bartaraf etmoqdamiz. Bundan tashqari biz 2019 yil davomida 4000 metrga yaqin issiqlik tarmoqlarini qayta yotqizish reja qilganmiz. Issiqlik izolyatsiyasi, ya'ni issiqlik qoplamalarini tiklash bo'yicha 4000 metr quvurlarimizni tiklash yoki bo'lmasa qayta qoplash bo'yicha rejamizni amalga oshirish o'z oldimizga maqsad qilib olganmiz. Ijodiy jamoamiz bilan tumandagi o'zgarishlarni suratga olish jarayonida issiqlik quvvati idorasi xodimlarining quvurlardagi nosozliklarni aniqlayotgani, magistral quduqlarni ko'zdan kechirayotganiga guvoh bo'ldik. Yana bir muhim jihat, prezident tashabbusi bilan tashkil etilgan jamoatchilik komissiyasi ko'pdan beri salomatligini tiklashga muhtoj insonlarda murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishda moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash masalalariga alohida e'tibor qaratmoqda. Mahallalardagi kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar, nogironligi bo'lgan hamda og'ir kasallikka chalingan tibbiy ko'mak zarur insonlarning muammolari zudlik bilan bartaraf etilishiga ko'maklashildi.
Chilonzor tumanining 10-mavzesida istiqomat qiluvchi Qudratoy Muhammadiyeva Respublika jamoatchilik komissiyasi bilan bo'lgan uchrashuvda 2-guruh nogironi qizi Setora Muhammadiyevaning davolanishi uchun amaliy yordam so'rab murojaat qilgan. Respublika jamoatchilik komissiyasi ushbu oilaning ijtimoiy-iqtisodiy ahvolini inobatga olgan holda Setora Muhammadiyeva O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan bepul dori-darmon vositalari bilan ta'minlandi. Qizim pochka yetishmovchiligi bilan og'riydi. 24 yosh. 2-guruh nogironi, dori-darmon vositalariga qiynalib qolganimiz uchun oilaviy sharoitimiz og'irligidan kasaba uyushmasiga murojaat qildim. Jamoatchilik komissiyasiga murojaat qildim. Ular menga yordam qildilar. Kerakli dori-darmonlarni bepul uyimga olib kelib berishdi. Bundan minnatdorman. Respublika jamoatchilik komissiyasining tuman mahallalari aholisi bilan o'tkazgan uchrashuv va suhbatlari davomida tumanning 6-mavzesida istiqomat qiluvchi ehtiyojmand oila sohibi Afsalom Normominov salomatligi yomonlashgani, moddiy qiyin ahvolda ekanligi ayon bo'ldi. U kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan qo'llab-quvvatlanib, Oqtosh sanatoriyasiga bepul yo'llanma bilan ta'minlandi. 1986-yil Chernobilda xizmat qilganman. 22 yaşımda. Şundan beri bana kança davranamızı, lakin ahri paylarda nefes alış çıda yaz gelişimden kınalıp kalaman. Şundan bana şu aktaş ya ki zamanga yollanma alanmayı kınalıp yürüdüm bana. Ondan ki mahallar eskiyem kırgenme etken ben şunu. Cemaatçilik kemisesi yığılışı da kez de hal buldu bana bir gün degen de bana şunu afgibi birisi bence de kat kursam ben. Cemaatçilik kemisesi tuman ahalısının ne fakat içtimai iqtisadi ve maişi muamalarını bartaraf etiş masalası da belki ahalı aynı kısa yaşlarının manaviyatını yükseltirir. Bugün ki uzgarışlarga mas ravişte ularının ongi ve dünya kararışını kengetirir. Ailelerdeki manavi muhtıva sağlam turmuş tarzı barkararlıgını taminleş borası da ham tizimli işlerine amalga oshirdi. Aholi bilan muloqotlar davomida prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimizda inson manfaatlarini ta'minlash yo'nalishida olib borilayotgan islohotlar natijasida xalqimiz turmush darajasi ortib borayotgani, odamlarning ertaga emas, aynan bugun yaxshi yashash yo'lida ulkan sa'y-harakatlar amalga oshirilayotgani, eng muhimi odamlarning ongu shuuri o'zgarayotganiga guvoh bo'ldik. Misli ko'rilmagan ulkan o'zgarishlar bo'lyapti. O'zbekiston qurilish maydoniga aylandi. Hamma joyda uylar qurilyapti. Mana Sergelini oling, mana Toshkent City'ni oling, mana Olmazor City qurilyapti, mana bu nafaqat Toshkentda, butun respublikamizda olib borilyapti bu ish. Keyin bu uylarni olishda davlat tomonidan imtiyozli, uzoq muddatli, qisqa foizli, kam foizli kreditlar ajratilyapti, berilyapti. Bu qilinayotgan ishlarga, bu bo'layotgan bunyodkorchilik ishlarini bizga qo'llab-quvvatlab qadrga ham yetishimiz kerak. Hozir tadbirkorlarga juda keng yo'l ochib berildi. Tayyor mahsulot qilib, shuni chet elga chiqarish ustida juda katta ulkan ishlar olib borilyapti. Bu hammasi muhtaram prezidentimizni dono, oqilona olib borayotgan siyosatlarini, ichki va tashqi siyosatlarini natijasi deb bilaman men. Jamoatchilik komissiyasi tomonidan Chilonzor tumanidagi mahallalar aholisi bilan o'tkazilgan uchrashuvlarda joylarda aniqlangan kamchiliklarning shahar va tuman hokimligi, mutasaddi idora, tashkilot va muassasalar rahbarlari ko'magida zudlik bilan tahlil etilishi, ularni tezkorlik bilan bartaraf etish chora-tadbirlari ko'rilishi natijasida bugun tuman aholisining ko'plab sohalardagi muammolari joyida hal qilindi. Chilonzor tumanining 2-qatortol, Botirma, Borijar, Gavhar, Dumbrobod, Zarqo'rg'on, Katta Dumbrobod, Kichik Xirmontepa, Mevazor, Mehrjon, Naqqoshlik, Fidokor, Yakkabog', Yakkatut mahallalari aholisi bilan o'tkazilgan uchrashuv. Unda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi, Respublika jamoatchilik komissiyasi rahbari Qudratilla Rafiqov, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yurtimiz obodligi va aholi turmush farovonligini, xalqimiz bugungi kunidan rozi bo'lib yashashini ta'minlash yo'lida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, ularning natijalari, galdagi dolzarb vazifalar xususida alohida to'xtaldi. Jamoatchilik komissiyasi tomonidan fuqarolarni o'ylantirayotgan masalalar birma-bir eshitildi. Mahallalardagi qator muammolarni hal etish bo'yicha mutasaddi idoralar ishtirokida aniq chora-tadbirlar belgilandi. Aholi bunda ochiq muloqotlar mavjud muammolarning manzilli yechim topayotganidan ko'ngillari to'lgani, xalqni rozi qilish yo'lidagi sa'y-harakatlarga munosib tarzda har bir inson o'z hissasini qo'shishi zarurligi, eng avvalo oilada farzandlar tarbiyasi, ozodalik va sarishtalikka rioya qilish, loqaytlik kayfiyatiga yo'l qo'ymaslik zarur ekanligini ta'kidlashdi. Mani nabiram bundan 10 yil ilgari, ya'ni 2008-yilda xizmat safarida bo'lib, shetdan jarohat olib kelgan, unga nogironlik berishgan. Men bu
navbatni 10 yil kutdim. Prezidentimiz ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga o'z joy bilan ta'minlansin degan farmonlari chiqqandan keyin men nabiramga o'y berishdi. Qatga bordim 10 yillar ichidaman. Hech kim menga yordam bermadi. Mana mana shunaqa hozirgi singarim tadbirlarda qatnashib, odamlar bilan savol javob qilsa bo'lar ekan-ku. Xalqqa dardini eshitsa bo'lar ekan-ku. Birga bir kirib, hamma dardimni aytib bormagan joylarim qolmadi mana. Yig'lamagan ko'zim yoshlar qolmadi mana. Lekin prezidentimiz farmonidan keyin mendan da baxtli buvi, mendan da baxtli oila yo'q. Xalq hammasi xursand, shuni qatorda men ham xursandman. Guvohi bo'layotganimizdek, xalqimizning turmush darajasi va yashash sifatini oshirish masalasi davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylandi. Bu yangilanishlar xalqimiz turmush farovonligini oshirish